Yaxshi kunlar yaqin kelib qoldi ona. Hammasi borligingiz ona, hammasi sizni duoyingiz ona. Baxtimga omon bo'ling, xasta bo'lmang onam, onam. Hammasi sizni borligingiz ona, hammasi sizni duoyingiz ona. Baxtimga omon bo'ling, xasta bo'lmang. Assalomu alaykum, hurmatli azizlar. Biz Selsga tashrif buyurganmiz. Bu yerda Zuhra onamni 61 yoshlik tavallud ayyomlari bilan tabriklaymiz. O'g'illari Ikrom akam, Alisher akam, qizlari Eloda opam, kelinlari Dilfuza opam, olislardan Gulnoz opamlar va barcha nabiralar nomlari bilan birgalikda xursand qilamiz. Boshlaymiz. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum, hurmatli xonimlar, hurmatli qadrdon baland tabriklar barchangizga. Xayrli kech, barchangiz sevinchlarga bo'lgan fayzli xonadonda ko'rib turganimizdan, xonadoningizda mehmon bo'lganimizdan bag'oyatda xursandmiz. Mavlamiz albatta va hurmat va ehtiromli davramizga bugun kechamizning haqiqiy sababchisi bo'lgan Zuhra onajonni madaniy markazga chorlab qoladim. Albatta gulduraz xalsanglar bilan birgalikda. Assalomu alaykum Zuhrona, tavallud ayyomlari muborak bo'lsin. Tug'ilgan kunlar, ajoyib bayramlar, xursandchiliklaringiz muborak bo'lsin. Bugun aynan sizni tabriklash uchun tashrif buyurganmiz. Bugun sizga birinchi galda albatta o'g'lingiz Ikrom akam nomlaridan, qolaversa Alisher akamdan, mehribon qizingiz Eloda opam nomlaridan, kelinlaringiz Dilfuza opam, Gulnoz opam nomlaridan, albatta olislardan Gulnoz opam, qolaversa barcha nabiralar nomlaridan, aynan siz uchun birinchi galda albatta onajonlarimizga, chiroyli onajonlarimizga chiroyli gullar yarashadi. Bitta gulduroz qarsaklardan ajoyib gullarni qabul qilib olasiz. Tonggacha alla aytgan onalarga yuragida qalb osmon qilmas bolam, bolam deb onam, onam, onam jannatda onam xalq ko'rmasin. Bugun jonli ijrolar, ajoyib gullar aynan siz uchun. Har doim mana shu gullar kabi siz ham chiroyli bo'lib yuring. Yuzingizda, ko'zingizda hech qachon tabassum arimasin. Ancha bo'ldiki farzandlaringiz murojaat qildilar. Yaqinda oilamizning farishtasi, sarishtasi bizani duo bo'yimiz, mehribonimiz, ham jannat makonimizda tavallud ayyomlari tug'ilgan kunlari. Albatta onajonimizga eng chiroyli sovg'alar bilan tashrif bersangiz degandan aynan siz uchun ajoyib bo'lgan televizorlar, albatta farzandlar nomidan gulduroz sandiqlardan birgalikda. Hammasi borligingiz ona, hammasi sizni duoyingiz ona. Baxtimga omon bo'ling, xasta bo'lmang ona, ona. Hammasi sizni borligingiz ona, hammasi yoshlar, tabarruk yoshlar sizga muborak bo'lsin. Har kuningiz bayramona bo'laversin. Har doim farzandlar atrofida bo'lib yuring. Ko'pdan ko'p nabiralarni huzur halovatini ko'rib yuring. Albatta hali bu hammasi emas, aynan siz uchun bir biridan mehribon farzandlaringiz yana bir ajoyib sovg'a tayyorlab qo'ydilarki, xonadonimizga tashrif buyursangiz bizni farishtamizga, biz uchun tunlarni bedor o'tkazgan, biz uchun tunlarni allalar aytgan onajonimizga qalbimizdagi, yuragimizdagi to'rqatorda izhorlarimizni ham albatta yetkazib qo'yasiz deb iltimos qilganlar. Zuhron, agar mayli desangiz, farzandlaringiz aynan siz uchun to'rqator dil izhorlarini, ya'ni qalb nomalarini o'qib yetkazib qo'yaman sizga. Nurziyoga to'la koshonam, baxt ixbolga yordir peshonam, mehribonim, monangiz parvonam, baxtimga siz ko'p yashang onam.
hech kimsadan qilmasman gina. Siz bor ko'ksi tog'dir kamina, har so'zingiz hikmat xazina. Baxtingiz ko'p yashang ona. Imonim bo'lt, ezgu tilakcham. Duo olib kam bo'lmadim kam, sizni yorug' dunyolarim ham. Baxtingiz ko'p yashang ona deb mashina jamoasidan albatta farzandlaringiz nomidan, o'g'il qizlaringiz nomidan qabul qilib olasiz. Yana bir bor tabrik tayyorlab, tug'ilgan kunlar ajoyib bayramlar bo'ling bo'lsa, albatta onajon tug'ilgan kunda ajoyib bo'lgan tortlar ustiga shamlarni o'chirmasak, yaxshi jilamizga qadar turmasak, nimadir kamday, nimadir yetmaganday bo'lib qolasiz. Sizlarning uchun ajoyib tortlar keltirganmiz. Keling, mavsumda turgan sham chiroqchalarni yoqib beraman. Onajon endi yaxshi taklar qilasiz. Xudo xohlasa, kelgusi yil mashinalargacha o'ylagan barcha yaxshi taklaringiz amalga oshadi deb umidaman. Qolgan mehmonlar bilan qo'llab-quvvatlab turamiz. Bir yerda marhamat. Ajoyib bayram bilan xursandchiliklar bo'lmoqlaring bo'lsa, albatta onajon mayli desangiz, keling men birinchi galda Qurmonbek Tiromlar mikrofonni sizga bersam, bejonimizni xursand qilaylik deb o'ylangan ikki nafar o'g'lingiz, qizingiz, kelinlaringizga o'ylaymanki, sizda ham ikki og'iz yaxshi taklar bo'lsa, bajondir sizda eshitadigan marhamat. Oh,
bo'lsa, vatanda shunday chiroyli bayram olatonlarda hammamiz yaxshiroq turib olamiz, istalik uchun sizlarga tushunib davom etamiz. Ham istalikka qoladi, qolaganiga tarix sarvaraqlariga muhrlab qo'yamiz. Marhamat, yerdagi navbat fotosessiya, barchani birgalikda fotosessiyaga taklif etamiz va chiqilgan mehmonlarga albatta yoqimli ishtaha oqshomingiz xayrli bo'lsin. Rahmat barchaga.